Assalamu alaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज अल्लाह ताला के फजल से Bugun Alloh taolaning fazl marhamati bilan Kanadadagi Ahmadiyya jamoatining jalsa salonasi boshlanmoqda. Alloh taolaning mehribonligi bilan har yili dunyodagi jamoatlar o'z jalsa salonalarini o'tkazishadi. Nima uchun? Chunki Hazrat Masih Maud alayhissalom Alloh taoladan xabar olib kishilar yilda 3 kun Qodiyonda to'plansinlar deb uni boshlagan edilar. Ular biz qandaydir sayl yoki bayram yoxud o'yin kulgi uchun hamda dunyoviy maqsadlarni hosil qilamiz deb to'planmasinlar. Aksincha diniy bilimni oshirish hamda ma'lumotlarning kengayishi uchun to'plansinlar. Ma'rifatning o'zi nima? Biror bir narsani bilish va uni teranroq anglash ma'rifat deb ataladi. U zot alayhissalom qanaqa ma'rifatni rivoyatlantirmoqchi edilar? U zot alayhissalom La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah deb o'qib, musulmonligimiz to'g'risida faqat yuzaki izhor bo'lmasin, aksincha islomni qabul qilgandan so'ng o'z iymonida rivojlanish lozim. U zot alayhissalom shunday deydilar: La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah ne o'qiganingizdan so'ng shuni izlanglarki, Alloh taolo o'zi kim va u bizdan nimani xohlaydi? Alloh taolaning haq huquqlari qanaqa va biz ularni qanday ado etishimiz kerak? Alloh taolaning ahkomlarini qanday tushunish va ularga qanday amal qilishimiz lozim? Biz payg'ambar sallallohu alayhi vasallamni Alloh taolaning payg'ambari va xatamul anbiya deb tan olgan bo'lsak, unda u zot sallallohu alayhi vasallamning ahkomlari va sunnatini bilish hamda unga amal qilish yo'llarini izlashimiz kerak. U zot sallallohu alayhi vasallamning hayoti qanaqa edi hamda uning ma'rifatiga qanday yetsak bo'ladi? Bu haqda Hazrat Oysha radhiyallohu anhaning javobi turli tafsilotni o'z ichiga qamirib olgan.
Hazrat Oysha radhiyallohu ta'ala anha payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayoti va siyrati to'g'risida savol so'ragan bir kishiga shunday javob qaytargan edilar: siz Qur'onni o'qimadingizmi? Demak, Qur'on nimani buyursa, payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning hayoti va amali uning tafsilotidir. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam to'g'risida har bir mo'min hosil qilishga harakat qilishi lozim bo'lgan ma'rifat ana shudir. Buning uchun Qur'oni Karimni o'qish va tushunish kerak. Yana Hazrat Masih Maud alayhissalom jalsadan ko'zlangan maqsad ruhaniyatning rivojlanishidir deb bayon qilganlar. Ma'rifat hosil bo'lgandan so'ng u ilmiy lazzat bilangina cheklanmasligi kerak. Aksincha, u ruhaniyat hamda amalda rivojlanish vositasiga aylanish lozim. Agar ruhoniy rivojlanish bo'lmasa, unda jalsaga qatnashish foydasizdir. U zot alayhissalom jalsaga qatnashishning yana bir foydasini shunday bayon qilganlar: jalsaga qatnashuvchilar o'zaro tanishsinlar va bu tanishish dunyoparastlar kabi vaqtinchalik aloqa bo'lmasin. Aksincha, har bir Ahmadiy ikkinchi Ahmadiy bilan muhabbat va birodarlik aloqasida rivojlanishi zarur. Bu aloqa shu qadar mustahkam hamda uzilmas bo'lishi kerakki, bu aloqani hech bir narsa buza olmasin. Yana u zot alayhissalom shunday deydilar: taqvodorchilikda rivojlaninglar. Bu jalsaning maqsad muddaolaridan juda muhim ahamiyatga egadir. Bu siz bir mo'min haqiqiy mo'min bo'la olmaydi. Sizlar olgan bilimingiz, sizlar hosil qilgan me'yorlaringiz, Alloh taolo hamda uning payg'ambari bilan o'rnatgan muhabbat aloqangiz, o'zaro aloqalarda paydo qilgan go'zalliklaringizni davom ettirib, uni doimiy o'zlashtirib, o'z hayotlaringizning bir bo'lagiga aylantirish bu taqvodir. Demak, ana shu narsalar uchun u zot alayhissalom jalsa o'tkazib, odamlar har yili shu maqsad uchun Qodiyonga kelsinlar deb marhamat qilganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'zlari qatnashib, to'g'ridan to'g'ri jamoat a'zolariga nasihatlar qilgan jalsalar naqadar muborak jalsalar edi. U zot alayhissalom jamoat a'zolarini tarbiya qilib, ularning ruhoniy chanqog'ini qondirar edilar. U zot alayhissalomdan so'ng u darajadagi vaziyat bo'la olmaydi. Chunki payg'ambarning maqomi o'ziga xos bir maqom bo'ladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bashoratlari bo'yicha va Alloh taolaning va'dalariga muvofiq kelgan va payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga qullikda dinni qaytadan jonlantirish uchun yuborilgan kishi shubhasiz o'ziga xos bir maqomga ega. Biroq bu Alloh taolaning fazl marhamatidirki, u zot alayhissalom undan xabar topib, mendan keyin qudrati soniya, ya'ni xilofat tizimi boshlanadi deb marhamat qilganlar. Demak, bu tizim boshlanib, Ahmadiya xalifaligi orqali u zot alayhissalomning missiyasini takomillashtirish ishi davom etmoqda. Jalsalarning silsilasi ham uning halqasidir. Qodiyonda
Hazrat Masih Maud alayhissalomning vafotidan so'ng xalifalik tizimi qoyim bo'lib, xilofat mavjudligida jalsalar taxminan 40 yil o'tkazib turildi. So'ngra xilofat Pokistonga ko'chib borgandan keyin jalsalar Rabobada o'tkazila boshlandi. Shu bilan birgalikda dunyoning boshqa mamlakatlarida ham jamoat tarqala boshladi. Boshqa mamlakatlarda Qodiyandan hijrat qilishdan oldin ham jamoatlar barpo bo'la boshlagan. Ayniqsa Afrikada mustahkam jamoatlar barpo bo'la boshlagan edi. Biroq har bir keladigan kun, oy va yil Pokistondan tashqari boshqa mamlakatlarda jamoatlar mustahkamroq bo'lib turdi. Hattoki bu rivoyatlanishni ko'rib, dushman Ahmadiyatga qarshi davlat orqali nihoyatda zolimona qonunni joriy qildi. Shu sababdan zamon xalifasi u yerdan hijrat qilishga majbur bo'ldi. Shuningdek, Ahmadiylarning katta bir soni ham hijrat qilishga majbur bo'ldi. 4-xalifaning Londonga hijrat qilib ketishidan so'ng bir tomondan Londondagi jalsalar bir yangi tus olib kengayib ketdi. Ikkinchi tomondan boshqa mamlakatlardagi jalsalar ham bir yangi tus olib kun sayin rivoyatlanib bordi. Bugun har bir joydagi jalsalar bir yangicha tus olgan. Endi Ahmadiylarning katta bir soni Qodiyonga jalsa uchun borishi mumkin emas. Hamda bu katta son zamon xalifasi qayerda mavjud bo'lsa, u yerda qatnashish ham mumkin emas. Dunyoda jamoatlarning kengayishi hamda rivojlanishidan so'ng har bir mamlakat qayerda jamoat bo'lsa, Hazrat Masih Maud alayhissalom davrida jalsalar o'tkazilganidek jalsalar o'tkazishi zarur edi. U zot alayhissalom bizni o'z ahvollarimizni o'zgartirishimiz uchun hamda tarbiyaviy maqsad uchun yilda bir marta yig'ilishga marhamat qilganlar. Demak, sizlar bugun Hazrat Masih Maud alayhissalom bayon etgan maqsadni amalga oshirish uchun yig'ilgansizlar. Sizlar har yili ana shu maqsad uchun yig'ilasizlar. Bu yil sizlar ayniqsa jamoatning shu yerda barpo bo'lganiga 50 yil to'lgani munosabati bilan to'plangansizlar. Ba'zilar bunga ixtilof qilsalarim kerak, biroq nima bo'lsa ham biron bir me'yorni tayinlab qo'yishga to'g'ri keladi. Shu jihatdan jamoat ro'yxatdan o'tishidan boshlab 50 yil sanaladi. Aks holda aytishlariga qaraganda Ahmadiylar 1919-yili shu yerga kelib qolgan edilar. Nima bo'lsa ham jamoat bu yil bu mamlakatda o'zining 50 yilligini nishonlamoqda. Shu sababdan Amir sohib Kanadadagi Ahmadiya jamoati o'zining 50 yilligiga mansub har xil tadbirlar uyushtirmoqda. Shu jihatdan jalsa ham kattaroq bo'lsa kerak deb umid qilmoqdamiz. Shuning uchun sizlar tashrif buyuringlar deb meni ham taklif etdi. Men aytib o'tganimdek, zamon xalifasining mavjudligida ko'p odamlar qatnashadi. Shuning uchun mening bu yerga kelishim sababli
boshqa mamlakatlardan ham ko'pgina kishilar kelgan hamda kelayotgan bo'lsalar kerak. Qisqasi, sizlar shu yerdagi Ahmadiylar bu yilga o'zgacha ahamiyat bermoqdasizlar. Biroq har bir Ahmadiy yodda tutsinki, Kanadada yashaydigan har bir Ahmadiy Hazrat Masihi Maud alayhissalomga qilgan bayt ahdini amalga oshirish uchun harakat qilgandagina bu yil ahamiyatga ega bo'ladi. Hazrat Masihi Maud alayhissalom bizdan umid qilgan narsalarni amalga oshirishimiz lozim. Aksincha 50 yil bo'ladimi yoki undan ko'proq bo'ladimi, buning hech farqi yo'q. Men aytib o'tganimdek, Pokistondagi vaziyat natijasida ko'pgina Ahmadiylar Pokistondan hijrat qilib boshqa mamlakatlarga kelishgan. Sizlarning ko'pchiligingiz ana shu hijrat sababli bu yerga kelgansiz. Sizlar diniy erkinlikni hosil qilish uchun hijrat qilgansizlar va bu yerdagi hukumat sizlarga o'z erkinligi bilan o'z diniy ta'limotlaringizga amal qilishlaringiz uchun fuqarolik huquqi berdi. Demak, bu yerda yashovchi har bir Ahmadiyda men dinni dunyodan ustun qo'yaman deb qilgan ahdidan tashqari juda katta mas'uliyat ham borki, u hijrat qilgan maqsadiga erishish uchun harakat qilsin. Sizlar o'z avlodlaringizga qanaqa sharoitda Pokistondan kelganlaringizni aytib beringlar. Bu yerdagi qulay sharoitlar bizdan Alloh taolaga haqiqiy shukr qiluvchi bandasi bo'lib, uning ahkomlariga amal qilishimizni hamda Hazrat Masihi Maud alayhissalomga bayt qilish ahd va paymonidan bittasi bo'lgan Qur'oni Karim hukmronligini tamomila o'zimizga tatbiq etishni taqozo qiladi. Bu davrda qanday qilib Hazrat Masihi Maud alayhissalom barcha ahkomlarni ochib turib bizning oldimizga qo'ygan bo'lsa, unga e'tibor berishimiz kerak. Chunki u zot alayhissalomdan yaxshiroq Alloh taolo va uning payg'ambari sallallohu alayhi vasallamning kalomi hamda gaplarini boshqa hech kim tushuna olmaydi. U zot alayhissalom qaysi uslubda bizga rahnumolik qilgan bo'lsalar, uni ixtiyor etib biz diniy ahkomlar hamda Alloh taolaning kalomiga yanada diqqat qilib o'z onglarimizni ravshan hamda iymonlarimizni mustahkamlay olamiz. Hazrat Masihi Maud alayhissalom ilm va amalni mustahkamlash uchun ko'pgina nasihat qilganlar. Hazrat Masihi Maud alayhissalom bizdan bayt olgandan keyin bizning me'yorlarimizni ko'rishni xohlaydilar. Jalsalarning maqsadi ham ana shu me'yorga erishish uchun harakat qilishdir. Demak, bu narsani har bir Ahmadiy doimo ko'z oldiga qo'yishi lozim. Hozir ba'zi kishilar jalsaga kelishgan, biroq to'liq diqqat bilan tinglamayotgan bo'lsalar kerak. Ba'zilari safar sababli charchab qolib, uyqusirab o'tirgan bo'lsalar kerak. Men ularning barchasiga aytamanki, men hozirgi aytadigan gaplarni diqqat bilan tinglanglar. Hozir diqqat va o'z es-hushingiz bilan o'tirishga harakat qilinglar. Yarim soat yoki 40 daqiqa kishi chiday olmaydigan muhlat emas. Men aytadigan gaplar va boshqa notiqlar o'z nutqlarida bayon qiladigan
gaplarni diqqat bilan tinglanglar. Ko'pgina gaplar iymonni ko'paytiruvchi hamda ruhoniyatni kuchaytiruvchi gaplar bo'ladi. Naralar tortib vaqtinchalik lazzatlanmay bu gaplarni o'z hayotimizga tatbiq qilaylik. Men aytib o'tganimdek ozgina narsalarni Hazrat Masihi Maud alayhissalomning gaplari bilan so'zlab beraman. Toki u zot alayhissalomning gaplari to'g'ridan to'g'ri quloqlarga kirib, qalb va ongga singib, Hazrat Masihi Maud alayhissalom bizdan istaydigan ruhoniy o'zgarish paydo bo'lsin. Hazrat Masihi Maud alayhissalom bir joyda shunday deydilar: men o'z jamoatimga ko'p marta aytganman, sizlar faqat shu baytgagina suyanib qolmang. Buning haqiqatiga yetmay najot topilmaydi. Po'chog'iga sabr qiluvchi mag'zidan mahrum qoladi. Ya'ni men mevaning po'chog'ini topib oldim deb xursand bo'lmanglar. Bu foydasiz narsadir. Haqiqiy mevadan mahrum qolasizlar. Aqlli kishi po'chog'ini emas, mevasini hosil qilishga harakat qiladi. U zot alayhissalom shunday deydilar: agar murid o'zi amal qiluvchi bo'lmasa, unda pirning ruhoniy yuksakligi unga hech foyda yetkazmaydi. Ya'ni bayt qilib o'z amaliy holatini tuzatmaguncha foydasi yo'q. Faqat men Alloh taolo yuborgan kishini tan oldim deb xursand bo'lish hech narsa emas. Alloh taolo yuborgan kishining ruhoniy yuksakligi shubhasiz to'g'ri va turgan gap. Biroq uning ruhoniy yuksakligi iymon keltiruvchiga uning amali ruhoniy yuksakligiga muvofiq bo'lgandagina foyda yetadi va uning aytishi bo'yicha bo'ladi. U zot alayhissalom shunday deydilar: biror bir tabib birovga retsept berganida va u kishi retseptni olib shkafga qo'yib qo'ysa, unga hech shifo bo'lmaydi. Zero foyda retseptda yozilganga amal qilish orqali bo'ladi. Ya'ni qanaqa retsept berilgan bo'lsa, unga yarasha dorini tayyorlab yoki sotib olib ishlatsa, shundagina foyda ko'radi. U zot alayhissalom shunday deydilar: u o'zi undan mahrum bo'ldi. Ya'ni o'zi retseptni olib borib unga amal qilmay o'zini mahrum qoldirdi. U zot alayhissalom shunday deydilar: kashtiye Nuh, ya'ni Nuh kemasini qayta o'qib chiqinglar va o'zlaringizni unga muvofiq qilib olinglar. Yana u zot alayhissalom shunday deydilar: qad aflaha man zakkaha, ya'ni taqvosini oshirgan kishi shubhasiz muvaffaq bo'ldi. U zot alayhissalom shunday deydilar: o'zi minglab o'g'ri, zinokor, nobkor, aroqxo'r va jinoyatchi payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ummati bo'lishiga da'vogardir. Biroq haqiqatda ular bunga arziydilarmi? Aslo. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ta'limotiga to'liq amal qiluvchi kishigina ummatidir. Yana bir joyda u zot alayhissalom baytning me'yori to'g'risida yanada izohlab shunday deydilar: shuningdek, bayt va iymonga da'vogar kishi men po'choqmanmi yo mag'izmanmi deb o'zini sinchiklab tekshirishi lozim. Mag'iz paydo bo'lmaguncha iymon, muhabbat, itoat, bayt, e'tiqod, islomga ergashish da'vosi haqqoniy emas. Esda tutinglar,
haqiqat shuki, Alloh taolo huzurida mag'izsiz o'choqning hech qiymati yo'q. Yaxshilab yodda tutinglar, o'lim qachon kelishi aniq emas. Biroq o'lim albatta haq. Demak, faqat quruq da'vogagina suyanib xursand bo'lmanglar. Bu hech ham foyda yetkazuvchi narsa emas. Inson o'ziga ko'pgina o'limlarni vorid qilmaguncha hamda ko'pgina o'zgarishlar va inqiloblardan o'tmaguncha u insoniyatning haqiqiy maqsad muddaosiga erisha olmaydi. Bu o'limlar qanaqa? Dinni dunyodan ustun qo'yish, dunyoning dabdabalaridan saqlanish, ayniqsa bu mamlakatlarda Alloh taolo yo'lidan ozdirish uchun har qanday dunyoviy vositalar yaratilgan, ulardan saqlanish. Yana u zot alayhissalom shunday deydilar: hozirgi dunyoning ahvoliga qaranglar. Bizning payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam o'zlarining amallari orqali mening o'limim va mening hayotim barchasi Alloh taolo uchundir deb ko'rsatganlar. Biroq hozirgi musulmonlar shundayki, ulardan birontasiga siz musulmonmisiz deb so'raganimizda alhamdulillah deydi. U kimga iymon keltirgan bo'lsa, uning hayoti Alloh uchun edi. Biroq u hayotining so'nggi nafaslarini olayotganga qadar dunyo deb yashaydi va dunyo deb o'ladi. U zot alayhissalom shunday deydilar: faqat nom bilan xursand bo'lish aqlli kishiga yarashmaydi. Bir musulmon kishi bir yahudiyga siz musulmon bo'ling deb aytganida u faqat nomigagina o'zingni musulmon deb xursand bo'lma. Men o'z o'g'limga Xolid deb nom qo'ygandim va oqshomdan oldin uni ko'mib keldim dedi. Faqat Xolid deb nom qo'yish bilan unga uzoq umr berilmadi. Kechki payt u bola vafot etadi va otasi uni dafn etib qo'yadi. U zot alayhissalom shunday deydilar: demak, haqiqatni izlanglar. Faqat nomigagina rozi bo'lmanglar. O'zi azimushon payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning ummati atalib kofirlarga o'xshash hayot kechirish qanchalik uyatli holat. Sizlar o'z hayotingizda payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning namunasini ko'rsatib, o'sha holatni paydo qilinglar. Bir marta bir necha kishi u zot alayhissalomning xizmatida bo'lib bayt qildilar. Hazrat Masih Maud alayhissalom baytdan keyin ularga biroz nasihatlar qilib shunday dedilar: kishi bayt qilib bu jamoat haqqoniydir va uni qabul qilganda u barakaga ega bo'ladi deb faqat buni tan olmaslik lozim. Solih bo'linglar, taqvodor bo'linglar. Bu vaqtni duoda o'tkazinglar. So'ngra yana nasihat qilib shunday deydilar: Alloh taolo Qur'oni Karimda iymon bilan birgalikda solih amalni ham qo'ygan. Zarracha ham fitna fasod bo'lmagan amal solihdir. Esda tutinglar, insonning amallariga o'g'rilar doimo hujum qilishadi. Bu o'g'rilar qanaqa? Riyokorlik, xo'ja ko'rsinlik uchun kishi amal qiladi. Hayratlanarlisi shuki, u amal qilgandan so'ng men juda katta solih amal qildim deb o'z-o'zidan xursand ham bo'ladi. Undan yuz beradigan har qanday gunohlar va buzuqliklar sababli uning amallari yo'qqa chiqadi. Zulm, takabburlik, riyokorlik, manmanlik va odamlar huquqini toptash
haqida zarracha ham o'y fikri bo'lmasdan qilingan amal solih amaldir. Inson oxiratda solih amal sababli najot topganidek bu dunyoda ham najot topadi. Agar uyda bir kishi ham solih amal qiluvchi bo'lsa, to'liq uy saqlanadi. Shuni bilib olinglarki, sizlardan solih amal bo'lmaguncha faqat tan olish hech foyda keltirmaydi. Bir tabib resept yozib berishining ma'nosi shu bo'ladiki, unda nima yozilgan bo'lsa, uni olib ichsin. Agar u dorilarni ichmasa, reseptni faqat olib qo'ysa, unda u qanaqa foyda ko'radi? U zot alayhissalom shunday deydilar: sizlar hozir tavba qildingizlar. Endi kelajakda Alloh taolo sizlar tavba bilan o'zlaringizni qanchalik tozalaganingizni ko'rishni xohlaydi. Bu davrda Alloh taolo taqvo orqali farqlashni xohlaydi. Ko'pgina kishilar Alloh taolaga shikva shikoyat qilishadi va o'z nafslariga esa qaramaydilar. Inson o'z-o'ziga zulm qiladi. Aksincha Alloh taolo esa nihoyatda rahim va karimdir. Ya'ni inson o'zining qilmishlari natijasida ziyon ko'radi va o'z-o'ziga zulm qiladi. U zot alayhissalom shunday deydilar: ba'zi odamlar o'z gunohlaridan xabardor bo'ladilar va ba'zilarining esa o'z gunohlaridan xabari ham bo'lmaydi. Chunki ular bunga odatlangan bo'ladilar. Shu sababdan Alloh taolo muntazam istig'for qilishga buyurgan. Demak, ko'proq istig'for qilish kerak. Ayniqsa jalsaning shu kunlarida sizlar durud bilan birgalikda ko'proq istig'for ham qilinglar. U zot alayhissalom shunday deydilar: inson har qanday gunoh uchun mayli u zohiriymi yoki botiniymi, mayli u uni biladimi yoki yo'qmi, qo'l, oyoq, til, burun, ko'z orqali yuz beradigan va boshqa gunohlar uchun istig'for qilib turishi lozim. Bu kunlarda Rabbana zalamna anfusana va illam taghfir lana va tarhamna lanakunanna minal khosirin. Ya'ni ular ikkalasi dedilar: ey Parvardigorimiz, biz o'zimizga zulm qildik va agar sen bizni mag'firat etmasang va bizga rahm qilmasang, albatta ziyon ko'rguvchilardan bo'lib qolamiz degan Hazrat Odam alayhissalomning duosini o'qib turishimiz kerak. U zot alayhissalom shunday deydilar: bu duo o'zi oldindan qabul bo'lgan. Ya'ni Alloh taolo o'rgatgan paytdan beri qabul bo'lgan. Bu duo qabul qilinish uchun o'rgatilgan. G'aflatda hayotni o'tkazmanglar. Hayotni g'aflatda o'tkazmaydigan kishi chiday olmaydigan hech qanday baloga tushmaydi. Hech bir balo Alloh taolaning ruxsatisiz kelmaydi. Menga Rabbi kullu shayin xodimuka Rabbi fahfazni vansurni varhamni degan duo ilhom bo'lganidek, bu duoni ko'proq o'qish kerak. Bir davrada Hazrat Mavlavi Abdul Karim sohib o'zaro ittifoq va birlik to'g'risida ham bir narsa aytib beringlar deb Huzur alayhissalomga iltimos qildilar. Shunda u zot alayhissalom bir talay nasihatlar qildilar. Ulardan ozginasini aytib beraman. U zot alayhissalom shunday deydilar: men ikkita masalani olib kelganman. Birinchisi, Alloh taolaning tavhidini ixtiyor qilinglar. Ikkinchisi, o'zaro muhabbat va hamdardlikni ko'rsatinglar. O'zgalarga karomat bo'ladigan namunalarni ko'rsatinglar. Sahobalarda ana shu dalil paydo bo'lgan edi. Kuntum adan fa'allafa bayna qulubikum. Esda tutinglar. Qalblarning
bog'lanishi ham bir mo'jizadir. Esda tutinglar, sizlarning har biringiz o'ziga yoqqan narsani o'z birodari uchun ham yoqtirmaguncha u mening jamoatimdan emas. U zot alayhissalom shunday deydilar. Esda tutinglar, Gina kudurutning yo'qolishi Imom Mahdi davrining belgilaridan biridir. Bu belgi ro'yobga chiqmaydimi? Ya'ni Mahdi kelganida o'zaro Gina kudurutlar uzoqlashadi. Bir oyat alomat albatta ro'yobga chiqadi. Bu oyat alomat albatta ro'yobga chiqadi. Sizlar nega sabr qilmaysizlar? Tibbiyotdagi tamoyillik ba'zi kasalliklarga tamoman barham berilmasa, u kasallik uzoqlashmaydi. Men orqali bir solih jamoat paydo bo'ladi. Inshaalloh, o'zaro adovatning sababchisi esa baxillik, takabburlik hamda xudbinlikdir. Bu jamoat Xudo xolasa tuziladi. Alloh taolaning marhamati bilan dunyoda nihoyatda samimiy kishilar bu jamoatga qo'shilmoqda. U zot alayhissalom shunday deydilar: o'z hissiyotlarini yenga olmaydigan hamda o'zaro muhabbat va birodarlik bilan yashay olmaydigan kishilar esda tutsinlarki, ular yaxshi namuna ko'rsatmaguncha sanoqli kunlar uchun mehmondirlar. Men birov sababli o'zimga tuhmat oluvchi emasman. Mening jamoatimga qo'shilib, mening xohishimga qarshi bo'lgan kishi qurigan shoxdir. Bog'bon uni kesmay nima qiladi? Qurigan shox ko'kargan shox bilan birga bo'lib suvni ham tortadi, biroq suv uni ko'kartira olmaydi. Aksincha, qurigan shox ko'kargan shoxni ham quritadi. Demak, sizlar qo'rqinglar. O'zini isloh qilmaydigan kishi men bilan qolmaydi. Demak, o'zaro xafagarchiliklarni oshiradigan kishilar uchun nihoyatda xavfli vaziyatdir. Biz shu davrda o'zimizni isloh qilish uchun kelgan kishini qabul qilganimizdan so'ng uning gaplariga bo'ysunib, ularga amal qilishga harakat qilishimiz lozim. Insoniyat to'g'risida u nima? Uning me'yorlari qanaqa va bir mo'min kishi qanaqa bo'lishi kerak? Bu haqda u zot alayhissalom shunday bayon qildilar: inson so'zi darhaqiqat insondan olingan, ya'ni ikkita haqiqiy unus, ya'ni muhabbat aloqasi mavjud kishilardan bittasi Alloh taolo bilan, ikkinchisi esa odam bolasi bilan hamdardligi. Bu ikkala uns, ya'ni muhabbat unda paydo bo'lganda u inson deb ataladi. Ana shu narsa insonning xulosasidir. Ya'ni insoniyat ikkita aloqaga asoslanadi. Bittasi Alloh taolo bilan aloqa o'rnatish, ikkinchisi esa o'zaro haq huquqlarni ado etish. U zot alayhissalom shunday deydilar: ana shu darajaga yetganda inson ulul albob, ya'ni aqlli deb ataladi. Agar bu narsa paydo bo'lmasa, u holda hech nimasi yo'q. Minglab da'volar bo'lsa ham, biroq Alloh taolo va uning payg'ambarlari hamda farishtalari nazdida hech ham arzimaydi. U zot alayhissalom Alloh taolo dunyo tirikchiligi va tijoratidan man etmaydi degan narsani izohlab shunday deydilar: aksincha, u yalqov bo'lib o'tirmanglar, mehnat qilinglar, biroq ko'zlangan maqsad dunyo bo'lmasin. Aksincha, Alloh taolaning roziligi doimo ko'z oldida bo'lishi kerak deb buyuradi. Dunyo ne'matlarini hosil qilish uchun sa'y harakat qilganimizda oxiratdagi yaxshiliklarni hosil qilish uchun ham to'liq sa'y harakat qilish lozim. Bu mazmunni bir joyda bayon qilib, u zot alayhissalom shunday deydilar: Alloh taolo o'rgatgan
Rabbana atina fid dunya hasanatan va fil oxirati hasana degan duoda dunyoni birinchi o'ringa qo'ygan. Biroq qaysi dunyoni? Oxiratda yaxshiliklarga sababchi bo'ladigan dunyoni. Bu duodan shu narsa aniq bilinadiki, mo'min dunyoni hosil qilishda oxiratdagi yaxshiliklarni ham e'tiborga olib turishi kerak. Bu bilan birgalikda fi dunya hasana degan so'zda bir mo'min kishi dunyoni hosil qilish uchun o'zlashtirishi kerak bo'lgan eng yaxshi vositalar zikr qilindi. Dunyoni shunday yo'l bilan hosil qilinglarki, uni ixtiyor etish natijasida yaxshilik hamda ezgulik bo'lsin. Demak, dunyoni hosil qilish man etilgan emas. Dunyoni shu yo'sinda hosil qilinglarki, unda xayrixohlik bo'lsin. Dunyoni hosil qilish boshqalarga ziyon yetkazib, ularning haq-huquqlarini bosib olib, mol-mulklarini musodara qilish orqali bo'lmasligi kerak. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: boshqa kishilarga ziyon yetkazish va ular uchun qandaydir uyat hamda sharmandalik sababchisi bo'lgan yo'l bo'lmasligi kerak. Agar shunday bo'lsa, u holda shubhasiz shunday dunyo oxiratdagi yaxshiliklarga sababchi bo'ladi. Agar sizlar shunday dunyoni topsangizlar, unda bu sizlarning oxiratlaringiz uchun ham yaxshiliklar sababchisi bo'ladi. Zero shunday dunyo topguvchilar so'ngra Alloh taolo uchun, u yaratgan xalqi uchun, uning dini uchun sarflaguvchilar ham bo'ladilar. U zot alayhissalom shunday deydilar: bizning jamoatimizga ta'limotimizni o'ziga dasturul amal qilib, o'zining kuch-quvvatiga yarasha unga amal qiladigan kishilargina qo'shiladi. Biroq kimda kim faqat nomigagina qo'shilib, ta'limga muvofiq amal qilmasa, u esda tutsin, Alloh taolo bu jamoatni bir o'zgacha jamoat qilishga iroda qilgan. Agar biron kishi haqiqatan jamoatda bo'lmasa, faqat nom yozilish bilan u jamoatda qola olmaydi. Buning ma'nosi shuki, agar biror bir kishi jamoatning ta'limotiga amal qilmayotgan bo'lsa, u holda Hazrat Masih Maud alayhissalomning aytishlaricha u jamoatda qola olmaydi. Unga bir shunday vaqt keladiki, u jamoatdan chiqib ketadi. Shuning uchun imkoni boricha o'z amallaringizni uning ta'limotiga muvofiqlashtiringlar. Amallar misoli qanotlarga o'xshaydi. Inson amallarsiz ruhoniy darajalar tomon ucha olmaydi. Qushlar o'z qanotlari orqali uchganidek, inson amallari uni ruhoniy tarzda uchiradi. Va bu siz inson Alloh taolo ular ostiga qo'ygan buyuk maqsadlarga erisha olmaydi. Qushlar fahm farosatga ega bo'ladi. Agar ular farosatdan foydalanmasa, unda ular bajaradigan ishlarni qila olmaydi. Masalan, asallarida farosat bo'lmasa, u asalni yig'a olmaydi. Shuningdek, xat tashiydigan kaptarlar bor. Ular bir joydan ikkinchi joyga xat tashish uchun qanchalik o'z fahm farosatini ishlatib uzoqqa yetib boradi. Eski zamonda xat tashish uchun ulardan foydalanardilar. Shuningdek, qushlar orqali har qanday ajoyib ishlar olinadi. Demak, kishi o'z fahm farosatini ishlatib birinchi shuni o'ylasinki, men qiladigan ish Alloh taolaning ahkomiga muvofiq va uning rizosi uchunmi yoki yo'qmi? Demak, har bir ishni boshlashdan oldin shuni o'ylash kerakki, bu ishni qilish uchun din menga ruxsat beradimi va Alloh taolo bunga ruxsat beradimi yoki yo'qmi? Dunyoni topish uchun har qanday noto'g'ri yo'llarni tanlash joiz emas.
u zot alayhissalom shunday deydilar: o'z fahmini ishlatgandan so'ng qo'llardan foydalanish zarur, yalqovlik hamda dangasalik qilmasin. Ta'limning to'g'ri ekanligini ham aniqlab olish lozim. Gohida shunday ham bo'ladiki, ta'lim to'g'ri bo'ladi, biroq inson o'zining nodonligi va jaholati sabab yoki boshqa birovning fitnasi yoki yolg'on gapirishi natijasida aldanib qoladi. Shuning uchun kishi o'z zehnini umuman tozalab izlanishi lozim. Yana u zot alayhissalom taqvoning ahamiyatini bayon etib shunday deydilar: Alloh taolo menga topshirgan ish shuki, taqvoning maydoni bo'sh turibdi. Taqvo bo'lishi lozim. Qilichni ko'tarmaslik kerak. Bu haromdir. Agar sizlar taqvodor bo'lsangizlar, butun jahon sizlar bilan birga bo'ladi. Demak, taqvodor bo'linglar. Aroqxo'rlar yoki aroq dinining muhim bo'lagiga aylangan kishilarning taqvo bilan hech qanday aloqasi bo'la olmaydi. Ular yaxshilikka qarshi jang qilmoqdalar. Demak, agar Alloh taolo bizning jamoatimizni shunday baxtli qilsa va ularga kuch-quvvat ato etsa, ular yomonlikka qarshi urushadigan bo'lsinlar. Taqvo va pokizalik maydonida rivojlansinlar. Ana shu ulkan muvaffaqiyat, undan ortiq boshqa hech narsa ta'sirchan bo'la olmaydi. Hozirgi vaqtda dunyoning barcha dinlarini ko'rib olinglar. Ularda haqiqiy maqsad muddao bo'lgan taqvo yo'qdir. Ular dunyo dabdabalarini o'zlariga xudo qilib olganlar. Haqiqiy xudo bekitildi hamda haqiqiy xudoga nisbatan haqorat qilinadi. Biroq endi Alloh taolo xohlaydiki, u o'zi tan olinsin va dunyo uning ma'rifatiga ega bo'lsin. Dunyoni xudo deb tushunadigan kishilar tavakkul qiluvchi bo'la olmaydilar. U zot alayhissalom qattiq tanbih berib shunday deydilar: shiddatli azob albatta keladi. U nopok va pok o'rtasida farq qiluvchi bo'ladi. U sizlarning qalblaringizda hech qanday ixtilof qolmaganini ko'rib, sizlarga furqon ato etadi. Bayt qilgan kishi men dinni dunyodan ustun qo'yaman deb ahd qiladi. Biroq agar u kishi amalda ahadning rostligi hamda vafo qilganligini izhor qilmasa, unda Alloh taolo unga hech parvo qilmaydi. Agar shunday kishining bittasi emas, 100 tasi o'lib ketsa ham, biz shuni aytamizki, u o'z ichki dunyosini o'zgartirmadi va u kishi rostgo'ylik hamda qorong'ulikni bartaraf qiladigan, qalbga lazzat hamda ishonch ato etadigan ma'rifat nuridan uzoqda turdi. Shuning uchun halok bo'ldi. Demak, dunyoning bugungi ahvoli ularning oqibati qanaqa bo'ladi deb tashvishga soladi. Bir necha kun oldin bir kishi mendan dunyo juda ham zudlik bilan halokat tomon bormoqda. Unda bizning ahvolimiz qanaqa bo'ladi deb so'radi. Hazrat Masih Maud alayhissalom o'zlarining bir baytida bunga javob berganlar. Ular shunday deb aytganlar: har tomonlama olov bo'ladi, biroq har qanday qudratga ega bo'lgan Alloh taolani sevadiganlar bundan saqlanadilar. Demak, haqiqiy narsa shuki, biz Alloh taolo bilan aloqamizni mustahkamlaylik. Alloh taolaning haq-huquqlarini ado qilganimizda, uning bandalarining haq-huquqlarini ham ado etaylik. Alloh taolo aytib bergan tamoyillarga muvofiq bo'lgan ezgu ishlarga harakat qilaylik va yomonliklardan saqlanishga harakat qilaylik. Alloh taolaning ahkomlari bo'yicha yomonlik sanaladigan yomonliklardan saqlanaylik. Alloh taolo ularni Qur'oni Karimda biz uchun batafsil aytib bergan. Hazrat Masih Maud alayhissalomga iymon keltirganimizdan so'ng e'tiqodiy hamda amaliy jihatdan mustahkamroq bo'lishimiz kerak. Ana shu narsalar najotimizga sababchi bo'ladi.
alloh taolo ham shu narsalarni yoqtiradi. Aksincha 50 yil, 75 yil yoki 100 yil inqilobsiz jamoatlar uchun hech ahamiyatga ega emas. Mayli dunyodagilar bu narsalarga xursand bo'ladilar, biroq diniy jamoatlar bularga xursand bo'lmaydilar. Agar biz xursandchilikni Alloh taolaning ahkomlariga amal qilishda rivojlandik va kelajakda yanada ko'p harakat qilamiz deb izhor etsak, unda bu izhor etish Alloh taolaga shukr keltirishdan iboratdir. Bu joizdir. Biroq agar qadimlarimiz har qanday solih amallarda rivojlanish o'rniga to'xtab qolgan bo'lsa yoki orqaga tisirlayotgan bo'lsa, u holda bu tashvishlanarli narsadir. Demak, biz Hazrat Masih Maud alayhissalomning farmonlarini ko'z oldimizga keltirib turib, Alloh taolo va uning payg'ambarining ahkomlariga amal qilib, o'z amallarimizni doimo tekshirib turishimiz lozim. Jamoatga 75 yil to'lganida ayta olaylikki, biz dinni dunyodan ustun qo'yish degan ahdimizda nafaqat qoyimmiz, balki unda rivojlanguvchimiz. Alloh taolo bu ishlar uchun barchaga kuch-quvvat ato etsin. Men oldin ham aytganman, jalsaning bu 3 kunni o'zgacha duolar bilan o'tkazinglar va jalsaning tadbirlariga hozir bo'lib diqqat bilan tinglanglar. Alloh taolo buning uchun barchaga kuch-quvvat ato etsin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.